Assalomu alaykum Omma TV kanalimning kuzatuvchilari. Sizlarning talablaringizga binoan vaksinatsiya qilish ishlarini video qiling deb ko'plab murojaatlar tushgani uchun biz nohiyamiz poliklinikasiga tashrif buyurdik va u yerdagi vaksina olish jarayonlarini tasvirga tushirdik. Hozirga qadar birinchi vaksinatsiya qilish ishlari 37830 ta, ya'ni 67% yurtdoshlarimizga qilingan bo'lib, ikkinchi vaksinatsiya 29196 ta, ya'ni 51% yurtdoshlarimizga qilingan. To hozirgacha hech qanday xavf tug'ilgani yo'q. Azizlar, o'zingizni, sog'lig'ingiz uchun hamda oilangiz kelajagi uchun qayg'oring. Vaksina olish hech qanday xavfli tarafi yo'q. Aksincha, foydasi katta. Keling, videoni ko'rib o'zingiz guvohi bo'ling. Vaksinatsiya qilyapmiz. Vaksinatsiyamiz COVID-19 kasalligiga asoslangan. Bizda Moderna bu, CoronaVac Xitoyniki bu, Rossiyaning GammaVac'sini qildik. Hammasini vaksinasini o'zimiz nimasi bu. Vaksinadan keyin bundan o'zi ishni chiqarishi mumkin, og'riq bo'lishi mumkin. Og'riq berishi mumkin. Endi bu masalaga chiqilganlar bilan shuncha vaqtdan buyon bizga qattiq zarar odam yo'q. Hammalari olgan odamni yaxshi, natijalarimiz yaxshi. Moderna olganlarda berimli bo'lmaganlar berimli bo'lishdi. 2-3 ta nimamiz bu. Hamma kelib olyapti. Hech qanaqa asoratlari hali biz sezganimiz yo'q, bizga zarar tushgan yo'q. Shunga olmaganlar, iltimos kelib olinglar. Bu yan chiqadi. Organizmda immunitet hosil qilayotgan odam. Ayol kishilar ham uni olayotib bemalol. Xavfli emas beradi. Ishtahangiz hech qanday. Ko'proq suv ichkingiz keladi, yotkingiz keladi. Nimasi yo'q. 3 kun aro. Mana endi men o'zim ham olayman. Mana bu o'qlar bo'lishi mumkin. Ko'pchiliklar bu faqat video chiqaradi xolos deb nima qilyapti. Lekin to'g'risi o'qdan qo'rqaman. Bunday qarab qarab turaman. Vaksina olayotganiga shahar markazida 2 xonali uy beribsizlar ekan bishdim. Beramiz. Dushanbadan beraylik. Keling, dushanbada nima qilasiz? Dushanba sitidan beramiz. Bular chiqsa kerak. Xudo xolasi, yaxshi. Tak, ikkinchi marta olish kerak. Farqi yo'qmi qaysi? Bitta jon uyingizda qilganmi? Uyda qilganmi? Aka bu ikkinchi marta olishingiz a? Birinchi marta bo'lganingizda qanday asoratlar bo'ldi? Biroq xil sizlikda bo'ldimi? Minusga tushganingiz yo'q a? Ne asmo bo'lgan yo'q a? Sizlar chiqib turinglar. Sizlar. Bu xullas hozirgi olayotganingiz ikkinchi marta olishingiz a? Mana birinchi martasiga olinganda hech qanday nimasi yo'q. Aziz yurtdoshlar, mana akamizlar ikkinchi marta olyaptilar, bexavotir. Mana bu yerda fonni registratsiya qilib, hammalari mana spiskama-spiska. Hujjat mana bu. Mana sizlar bular hujjat mana. İkinci arkası geldiler. İkinci arkası geldiler ha? Şimdi bir sıraya çakalım. Ha, bir yakıyorsun zaten. Bitti. Hurmatli yurttaşlar, gelip vaksini alışlarınızı sorab qolamiz. Kimde kim birinci vaksini olgan bo'lsa, ikkinchisini ham olishlarini so'rab qolamiz. Azizlar, sog'lig'imizni birinchi o'ringa qo'yaylik. Qolgan ishlar keyin bo'laveradi.